Hurmatli Farg'ona viloyati kuzatuvchilari, Mirishkordan, Obod qishlog'idan, ha, aka? Ha. Sinfdoshlarmi, hamkasblarmi, aka? Kundoshlar. Sinfdoshlar kelishgan ekan. Akalar, o'sha mashhur 300 ming so'mni setdan qilib berdik. Aka ozgina ushlanib qoldi, aka o'zi nervsiz qoldilar. Xafa bo'lmaysiz, aka. Yo'q, gap yo'q. Nima deydi? Har doim ham hamma narsani xohlaganimizdek bo'lmaydi ayrimda. Agar nimadir kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz, aka, sizlardan. Aka, qaysi maktabda o'qigansiz, sir bo'lmasa? 13. 13 maktabdan, ha? Hamma sinfdoshlar yig'ilganmi deyman. Nechta bo'lgansiz sinfga? Kimlar kelolmadi, aka? Musofirda Fayzi Bahrom, keyin Suvonov O'ktam o'zimiz qarshidan Kelolmaganlar. Kelolmaydi. Sultoni Baxtiyor bor. Uyg'un shu 5-6 ta bor. O'zi 20 tamiz. O'zi 20 kishilar, lekin aka, bitta narsa havas qildim, misol, mana sinfdoshlar qaranglar, hammani imkon qadar yig'ibsizlar. Kelolmay qolgan akalarni ham yana bir marta kutib qolamiz Farg'ona viloyatida. Aka, yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Yana ko'rsak xursand bo'lamiz Farg'onamizdan. Ha, yoqimli ishtaha.